Ushbu hadislarni o'rganishimizda yana bitta narsani, yana bir holatni qalbi ochiq, xushyor odamlar his qildi. U ham bo'lsa sahobalarning payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga beqiyos, behad muhabbatlari. O'ta muhabbat yuksak bo'lganidan, muhabbat o'ta yuksak bo'lganidan mana shunday o'rganiladi. İmam Buxoriy 300 ming hadisni yoddan bilgan, 200 ming zaif hadis, 100 ming sahih hadisni yoddan bilgan. Undan tashqari yana 300 ming hadis to'plagan, uni yodlamagan bo'lsa ham, u kishining kitoblarida, yonidagi yon daftarlarida bo'lgan. 600 ming hadis to'plagan. 300 mingini yoddan bilgan. Bir insonning 300 ming hadisini yoddan bilish, 300 mingta gapini yoddan bilish raviylari bilan qanday bo'lish mumkin? Ulamolarimiz aytadilarki, xotira mi? Ya'ni xotira o'ta o'tkir bo'lgandanmi desa, to'g'ri, xotira ham kerak, lekin xotirani o'zi bilan bu ish bitmaydi. Balki bu yerda xotiradan ko'ra muhabbat ustun bo'lgan. Siz o'zingiz yaxshi ko'rgan insoningizning so'zini yaxshi eslab olib qolasiz. Harakatini ham yaxshi eslab olib qolasiz. O'sha muhabbatingiz bo'lmasa, gapiradi, qo'yadi, ketaverasiz. Lekin muhabbat qo'ygan kishingizning gapi esingizda yaxshi qoladi, uni o'zgacha e'tibor bilan tinglaysiz. Ana o'sha muhabbat sahobalar, ulardan keyingi tobiinlar, muhaddislarimizning minglab, yuz minglab hadislarni yodlashishiga asos bo'lgan. Siz bilan biz baholi qudrat o'rganib, ma'nolarini qisqacha tanishib, ma'nolari bilan tanishib o'tyapmiz. Alloh subhanahu va taolo himmat bersa, mana shu kitoblarni yodlashimiz ham kerak. Ayniqsa yoshlar shuni yodlab borsalar, yoshlikda vaqt yaxshi, zihin yaxshi, imkoniyat yaxshi, yodlab borilsa ilm bo'lib qoladi. Bir kuni bittadan hadis yodlasangiz, bir yilda 300 dan ortiq hadis yodlaysiz. Qisqa-qisqa hadislar bo'lsa. 300 ta hadis yodlagan odam u hadis bilmagan odamdan ancha katta darajaga ega bo'ladi. Ustoz shayx hazratlari rahmatullohi alayhi aytadilar. Bitta kitobni o'qigan odam u kitobni o'qigan o'qishdan oldingi odam emas u deb qo'yardi. Bitta kitobni tugatsangiz siz u odam emassiz endi. Siz bitta kitobga o'sgan odamsiz. Hakimlar aytadi, inson 1000 yil yashashi mumkinmi? Bir hakimdan so'rashibdi. Bir hakimdan so'rashibdi. İnsan 1000 yillab yashashi mumkinmi? Hakim mumkin debdi. Qanday qilib? Hakim aytibdi, kitob o'qib. Qanaqasiga? Bitta kitob o'qisang, bitta olimning bir necha yillik ilmiy xulosasini olasan. Sen uning 50 yil, 40 yil to'plagan ilmini bir necha kunda o'zlashtirding. Sen o'sha 30 yil, 40 yilda yashading, qo'yding go'yo. Ana shunaqa 30 yil, 40 yillik xulosani o'zida jamlagan kitobdan 10 tasini o'qisang, 300-400 yil umr ko'rgan bo'lasan. 10 ta o'qisang, 1000 ga kelgan bo'lasan, dedi donishmand. Ana shunday, demak, kitoblarni o'qib yodlab borsak, umrimiz baraka ana o'shanda bo'ladi. Umrimizda baraka, umri uzun, barakali bo'lishi ana shunda bo'ladi. Yeb ichishni o'zi bu hayot emas. Hayot bu Allohni tanish, Allohni ma'rifati, Allohni dinini o'rganish va mana shunga atrofidagi boshqa ishlar hoshiya hisoblanadi. Mana shuni atrofida aylanaveradi.